Orzu dilda yuribdi. Garchi hozir yetmasmiz, Xudo ko'rib turibdi. Shunday o'tib ketmasmiz. Yuzingizni bir varmang, boyvachchalik qilvormang. Holimizdan kulvormang. Shunday o'tib ketmasmiz. Biz piyoda, siz otda, biz g'amda, siz rohatda. Nelar bo'lmas hayotda. Shunday o'tib ketmasmiz. Axirga botgan akam, kibrdan totgan akam, qo'lini tortgan akam. Shunday o'tib ketmasmiz. Hammalariga rahmat. Laykni ayamanglar, laykni bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Kvadratlari 450 mingdan 550 minggacha kelishilgan holatda. Vodiy bo'ylab dastlabkisi bor. Vodiy bo'ylab dastlabkilari ichida. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bitta Nexia variantni, Lancer variantni nevesimizni bitirdik. Kimga shunaqangi neveslar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana jiyanlarimiz Abdulloh kelinglar. Muborak. Bemalol yomg'irlarda bemalol o'ynaydi mana. Bemalol tagida o'ynab yurishaveradi. Kimga shunaqangi neveslar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Supurgilarni 6x6 profillardan foydalandik. Ichlari lazerda, tepalari 4x4 profildan foydalandik. Masofa 7-10 ga, uzunligi 14 metr joyga bo'ldi. Oldi sliflari kaxolojni bitishlari bilan bo'ldi. Kimga shunaqangi Lexanli yo shumkali neveslar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Hammalariga rahmat. Laykni ayamanglar, laykni bosib obuna bo'lib qo'yinglar.